Assalomu alaykum akalar, opalar, ukalar, singillar, xullas bir so'z bilan aytganda jigarlar deydi-yu. Mana sizlarga xudo xohlasa mana quyoshimiz chiqqan. Pardamizni hali ochganimiz yo'q edi, kun tashqari sovuqligi uchun. Endi quyosh chiqqanligi sababli pardani ochib, klenkadagi plyonkadagi mana muzlarni eritish uchun ichkaridagi issiq havoni ochishimiz kerak. Klenkadagi muzlar erishi kerak. Men sizlarga ochishni ko'rsataman. Koreyskiy teplitsada mana bunday щит i bor. Mana shu terganmiz akalar. Mana terilgan vaqtida. Xo'sh, mana knopkasini shunday o'ngga buraymiz. Buni ham shunday o'ngga buraymiz. Mana yozuvi. Ручной стоп авто degani bor. Avtoga shunday o'ngiramiz. Keyin bizda mana 2 bilan 4 oq pardani ochish. Ikkala yashilda. Mana ikkala yashilda bosamiz. Hop. Hop. Mana akalar, xudo xohlasa pardamiz sekin ochiladi. Yuryapti. Sizlarga bilinyaptimi yo'qmi? Sekin ochilyapti. Akalar, bitta narsa, mana shunday koreyskiy teplitsalarda xo'p, pardani ochayotganda ertalab birdaniga to'liq ochilmaydi. Birdaniga to'liq ochilmaydi. Yarim metr, yarim metr, balki undan ham kamroq qilib ochamiz. Shtobi tepada plyonka bilan pardani o'rtasida ham sovuq havo bor-da, ancha. O'shani isitib olmaguncha to'liq ochmaymiz. Mana shuni bir yarim metr, yarim metr yoki bir 30 santimetr qilib turib ochib olamiz. Pomidorga ham birdan yaxday havo urib ketmaydi-da, shuning uchun. O'sha maqsadda ozgina ozgina ochamiz. Mana pardalar ochildi. Sekin ochilyapti. Boya aytganimdek, hammasini to'liq ochmaymiz. To'xtatamiz. Shu holatda mana to'xtatish. Xohlasangiz mana ikkita stop bossangiz ham bo'ladi. Mana yoki mana knopkani burab qo'ysangiz ham o'rtaga stopga o'chadi. Ikki xil usul mana. Gradusimiz 13.4. Pomidorlarimiz mana akalar. Mana Розовый Pink Paradise. Mana gullaganlari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. Yana ham bor ekan hali. Xullas bir 10 tadan ziyodroq, 10 taga yaqin guli bor. Bu boshqa nav. Bu boshqa nav. Bu pomidor boshqa nav, bu pomidor boshqa nav. Navi ikki xil. Mana o'rtaga bodring ekkanmiz akalar. Odatda bu yerga ekmas edik oldin. Hozir ekyapmiz. Pomidorlar ipga olingan. Ko'rinishlari menimcha yomon emas. Yana bitta narsani aytib o'taman, akalar, opalar, singillar, bu videoni faqat 0 odamlar ko'rmaydi, to'g'rimi? Bir agronom akalar ko'rishib qolishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Bir fikr mulohaza almashsa ham bo'ladigan kanal bo'ladi. Xudo xohlasa Telegram kanalini ham ochamiz buni. Niyatimiz bor, Telegram kanalini ham ochib, xudo xohlasa shunda kasalliklarni bir-biri bilan muloqot qilib, davosi, davolash usullarini bir-biriga fikr almashsa bo'ladigan sharoitda yaratamiz, xudo xohlasa. Ana shunaqa, bu 1 gektar, akalar, 1 gektar. 1 gektar. Bu yerda to'liq pomidor. Mana tepaga o'zi quyosh tushib, ko'rsataman, qarang, hali muzlab turibdi klankalar. Sekin ana shunday erib, quyoshning nuri to'liq o'tgandan keyin yaxshi bo'ladi. Pardalar to'liq ochib tashlaymiz.